Bugün 1437 Hicri senenin 11. günü. Hademey Rabiyul Avval aya. Yani Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın tevallud ayları hem kirib keledi. Şu etbardan üşbu mevlud ayıge Ustaz Rahmetullahi aleyhiden halkımızga münasib bir tuhfa bulsun degen umidde Hadis ve Hayat Türkümünün 39. cüze. Alemlerge Rahmet Peygamber kitabının yangi neşri ham taqdim qilinmoqda. Bu haqda hammamiz uchun, xususan siyret ilmi muhlislari uchun mahbub bo'lgan Toshkent İslam Oliy Ma'hadi mudarrisi muhtaram Abdulazim Ziyovuddin domla so'zlab beradilar. Marhamat domla. Bismillahirrahmanirrahim. Bizni o'zining oxirgi payg'ambari bo'lmiş Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlaridan qilgan va batahqiq sizlar uchun Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lgan va Allohni ko'p zikr qilganlar uchun Rasulullohda go'zal o'rnak bordir degan Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Hayotlarining har bir lahzasi biz uchun ibrat manbai bo'lgan Habibimiz va shafoatchimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga batamom va mukammal salovat va durudlar bo'lsin. Payg'ambarimizning ulkan va ibratli hayotlarining har bir lahzasini diqqat bilan o'rganib, kelajak avlodlarga o'ta aniqlik ila rivoyat qilib qoldirib ketgan sahobai kiromlarga Alloh taoloning roziligi bo'lsin. Tunlarni kunlarga ulab omonat ila payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning siyratlari haqida tayyor kitoblar qoldirib ketgan siyrat ilmi ulamolariga Alloh taoloning rahmati bo'lsin. Mazkur hamdu sano, salovat va duolarni o'z kitoblarida yozib qoldirgan fazilatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini Alloh taolo g'ariqi rahmat, shoistay jannat etgan bo'lsin. Amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana shunday muborak kunlarda ustozimiz fazilatli shayx hazratlarining qalamlariga mansub Hadis va hayot turkumining olamlarga rahmat payg'ambar deb nomlangan 19-chi juzining yangi nashri ham chop etildi. Bu barchamizga muborak bo'lsin. Ma'lumki, bu kitob suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari, ya'ni hayotlari tarixiga bag'ishlangan. Aslida siyrat payg'ambarimiz sunnatlarining bir qismi bo'lib, sunnat 6 qismga bo'linadi. Qavli, og'zaki hadislari, fi'li, amali ishlari, taqriri, tasdiq qilgan ishlari, xalqi, shaklu shamoillari, xulqi, axloq odoblari va siyrat, hayotlari tarixi. Mana shu oxirgi qism payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlari va uning ahamiyati haqida gapiradigan bo'lsak, gap juda ko'p. Ammo eng yaxshisi bu haqda shayx hazratlarining o'zlaridan eshitsak. Taqdimoti bo'layotgan bu kitoblari muqaddimasida payg'ambarimizning hayotlariga go'zal ta'rif berganlar. Jumladan Alloh taolo yaratgan bandalari ichida eng afzali, payg'ambarlarning oxirgisi va mukammali bo'lmiş Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muborak hayotlari barcha insoniyat uchun o'rnak ekaniga zarracha shubha yo'q. Shuningdek, Alloh taoloning inoyati ila qurshalgan ushbu muborak hayotning har bir lahzasi o'ta aniqlik va diqqat bilan o'rganilganiga ham zarracha shubha yo'q. Ha, bu ulug' hayot qanchalik ehtimom bilan o'rganilsa shuncha yaxshi. Chunki bu hayot odam atoning sulbidaligidan to oxirgi lahzasigacha Alloh taoloning alohida inoyatiga sazovor bo'lgan bir hayotdir. Chunki u eng afzal bandaning, eng so'nggi va eng mahbub payg'ambarning muborak hayotidir. Chunki bu hayotning 23 yili osmon bilan yerning, ya'ni Robbil olamin bilan olamlarning bevosita bog'lanishiga sabab bo'lgan hayotdir.
Chunki bu hayot uning sohibi ilohiy dastur asosida to'laqonli va yer yuzida jonli Qur'on bo'lib yashagan hayotdir. Chunki bu hayot barcha uchun go'zal o'rnak manbai bo'lib, mo'min musulmonlar uchun ilhom chashmasi bo'lgan hayotdir. Chunki bu hayot uni diqqat bilan o'rganib, undan o'rnak olib, ergashib yashagan kishilar uchun jannat yo'liga yetaklovchi hayotdir. Chunki bu hayot osmonlar malakutiga ko'tarilgan, har lahzasi Alloh taolaning vahiysi ila yo'lga solingan va farishtalar ham havas qilgan hayotdir. Shu bilan birga bu hayot yer voqeligidan ajralib qolmagan, oddiy insonlik tabiatidan hech chetlanmagan, oddiy ota-onadan tug'ilib o'sgan kamtar bir bandaning hayotidir. Qolaversa bu hayot dunyodagi barcha ezgu fazilatlarni o'zida mujassamlashtirgan va barcha razolatlardan uzoqda bo'lgan zotning hayoti ekani diqqatga sazovordir. Chunki bu hayot Alloh taolaning o'zi tomonidan yetarli darajada maqtalgan hayotdir. Chunki bu hayot oshiqlari ishqida yonib, uni diqqat bilan o'rgangan va undan imkoni boricha o'rnak olgan hayotdir. Chunki bu hayot uning dushmanlari undan kamchilik topa olmay dog'da qolgan, unga tuhmat qilib sharmanda bo'lgan va oxiri uning buyukligiga tan bergan hayotdir. Bu borada so'z yuritar ekanmiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlari bu dunyoda o'tgan barcha payg'ambar alayhi salomlarning siyratlariga nisbatan eng to'g'risi, eng mukammali va eng ishonchlisidir. Insoniyat tarixidagi hech bir payg'ambarning hayoti ilohiy kitobda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari chalik yoritilmagan. Hech bir payg'ambar haqida, u zotning hayotlari haqida sahobalar qilgan rivoyatlar chalik uzluksiz rivoyatlar kelmagan, deydilar ustozimiz shayx hazratlari. Bu bilan hazratimiz siyratga, siyrat faniga, siyrat ilmiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari tarixiga ana shunday komil va shomil va go'zal ta'rif berganlar. Endi mazkur kitobning va uning mazkur kitob va uning ahamiyati, xususiyati haqida gapiradigan bo'lsak, kitob 8 fasldan iborat. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning fazilatlari, jismi shariflarining vasfi, axloq odoblari, payg'ambarlik alomatlari, nubuvat va risolatlari, Isro va Mirojlari, Madinaga hijratlari, Madina hayotlari va mo'jizalari. Kitob ilmiy va adabiy tarzda yozilgan. Hazrat avval muhaddislarning rivoyatlarini keltiradilar. Keyin ana shu matnlarni lug'aviy adabiy tarzda go'zal tarjima qiladilar va munosib sharhlaydilar. Kitob ichidagi ma'lumotlar ishonchli, mukammal, aniq, qisqa va lo'nda qilib berilgan. Ortiqcha gap-so'zlar yo'q. Mujmal, tushunarsiz jumlalar ham yo'q. Asosan muhim ma'lumotlarni berganlar. Voqealar ham bir-biriga bog'liq bo'lib, uzluksiz bayon qilingan. Qolaversa, voqealarning davriy tartibi, xronologiyasi ham juda go'zal. Sanalar, yil, oy, hafta, kunlar ham to'g'ri berilgan. Ham hijriy qamariyda, ham milodiy shamsiyda. Adadlar, sonlar, ismlar va qabila, urug' joylarning nomlari ham aniq berilgan. Sarlavhalar mohirona tanlangan. Diniy bag'rikenglik sarlavhasi ostida muhim ma'lumot berilgan. G'ayridin va asirlarga qilingan muomalalar chiroyli ochib berilgan. Bu kitobda Hazrat Sirat qismiga qo'shimcha ravishda yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shaklu shamoillarini, mo'jizalarini va axloq odoblarini ham yozganlar. Payg'ambarimizning zavjai mutahharalari, farzandlari va nabiralarining tarjimai hollarini ham taqdim qilganlar. Yana mashhur olim Abul Hasan Nadaviyning kitoblaridan Ahli Sunna va Jamoa mazhabining Muhammad sollallohu alayhi va sallam haqlaridagi aqidasi
U zotning payg'ambarliklari dalili, risolai Muhammadiyaning insoniyatga fazli va uning olamshumul armog'onlari, risolai Muhammadiya bashariyatni baxtsizlik va halokatdan saqlab qolgani kabi muhim ma'lumotlarni tarjima qilib, kitob oxiriga ilova qilganlar. Yana kitobning oxiriga siyratdagi muhim sanalar ham ilova qilingan. Endi bu kitobning yangi tahriri haqida gapiradigan bo'lsak, Hazratimizning shaxsan o'zlarining ko'rsatmalariga binoan Hilol nashr nashriyotida ushbu kitob qayta tahrir qilindi. Jumladan sanalar, ismlar, nomlar va voqealarning davriy tartibiga e'tibor berildi. So'zimiz yakunida Hazratimiz ushbu kitoblarida kitobxonlarga yozgan bir nasihatlarini o'qiymiz. Muhtaram kitobxon, kamina uchun ushbu satrlarni qog'ozga tushirish davri buyuk saodat davri bo'ldi. Chunki ushbu ma'lumotlar Allohning eng afzal payg'ambari bo'lmish, bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz bo'lmish zotga tegishlidir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam boshqa kishilardan qanchalik ustun tursalar, u zot haqlaridagi har bir ma'lumot ham boshqa ma'lumotlardan shunchalik ustun turadi. Binobarin siz muhtaramlar ham ushbu satrlarni o'qir ekansiz, qilayotgan ishingizning qadriga yeting. Ushbu satrlarni o'qir ekansiz, qilayotgan ishingizning qadriga yeting. Siz odatdagi oddiy o'qish bilan mashg'ul emassiz. Siz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'qimoqdasiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallam siyratlarining o'quvchisi o'qiganini o'qmog'i, o'qqanidan ibrat olmog'i va unga amal qilmog'i lozimligini zinhor unutmang. Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar, sevikli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar va fazilatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga rahmat va mag'firatlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla, Alloh bundan keyin ham Rasulimiz alayhissalotu vassalomning siyratlarini o'rganish va o'rgatish borasida olib boradigan ishlaringizda bundan ham katta muvaffaqiyatlar ato qilsin. Muhtaram domlamiz, ustozimiz Isoqjon domla hazratning bitiklarida o'zgacha bir fayz borligi. Qalbi ochiq har bir kitobxon buni darhol sezishini aytib o'tgan edilar. Abdulazim domlaning keltirgan iqtiboslari bunga misol bo'lib shundoqqina o'rnab tushib qoldi. Hammalarimiz ustozning so'zlaridan to'lqinlandik. U zotning ilmlariga, mahoratlariga yana bir bor tasanno aytdik. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin.